Ma'lumki, davlatimiz rahbarining 2018-yil 20-noyabr kuni issiqxona komplekslarini rivojlantirish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda 2018-yil 7-iyunda har bir oila tadbirkor dasturini amalga oshirish to'g'risidagi qarorlari e'lon qilingan edi. Mazkur hujjatlar ijrosi yuzasidan faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va bunyodkorlik salohiyatini qo'llab-quvvatlash orqali aholiga munosib shart-sharoitlar yaratish, ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, bandligini ta'minlash bo'yicha Surxondaryo viloyatida ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. O'tgan 2019-yilda vohada 110 ta qishloq xo'jaligi tashkilotlari va fermer xo'jaliklarida 454.2 gektar maydonda issiqxonalar tashkil etildi. Shulardan 10 gektari gidroponika usulida, 195 gektar yerda esa tomchilatib sug'orish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari 2020-yilda investitsiya loyihalariga asosan viloyat hududida 46 ta tashabbuskorlar tomonidan jami 67 milliard 604 million so'mlik 158 gektar yer maydonida issiqxonalar tashkil etish rejalashtirilgan. Issiqxonalarda 10 gektari gidroponika usulida, 195 gektari esa tomchilatib sug'orish tizimi yaratilganligi aniqlandi. Buni tumanlar kesimida ko'rib chiqqanimizda esa ko'proq qismini Termiz tumanida 323 gektarini, Sariosiyo tumanida esa 15 gektarini, Sherobod tumanida esa 10 gektardan ziyodini tashkil qilmoqda. Ya'ni issiqxonalarning faoliyati bo'yicha ularning hosildorligini o'rganganimizda ochiq yer maydonlarda ekilgan shu sabzavot mahsulotlari gektaridan 50-60 tonna olinadigan bo'lsa, yangi texnologiya asosida qurilgan issiqxonalarda 230 tonnadan 300 tonnagacha hosil yig'ib olinmayapti. Ya'ni ochiq yer maydonlarida yetishtirilganga qaraganda 3-4 barobar ziyod hosil olish imkoniyati yaratildi. Viloyatimizda tashabbuskorlar tomonidan 42 gektar yer maydonimizda issiqxonalar qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, bu issiqxonalar to'liq qurilib ishga tushirildi. Uning 40 gektar yer maydonida pomidor, 1 gektar yabonida bodring va 1 gektarida boshqa o'simliklar yetishtirilmoqda. Prezidentimizning 20 noyabr 2018-yildagi 40-20 sonli qaroriga asosan ham Surxondaryo viloyatida 7 ta tashabbuskor tomonidan 69 gektar yer maydonida 8 million dollarlik issiqxona qurish bo'yicha loyihalar shakllantirildi. Ushbu loyihalar amalda oshirilishi natijasida 273 ta yangi ish o'rin yaratilishi ko'zda tutildi. Limon yetishtirish bo'yicha yirik zamonaviy issiqxonani tashkil qilish bo'yicha manzilli dastur loyihalar shakllantirildi. Hamda bu ro'yxatga olsam 587 milliard so'mlik 131 gektar yer maydonda limon yetishtirish uchun issiqxonalar tashkil qilish bo'yicha loyihalar ishlab chiqildi. Bu issiqxonalar Sariosiyo tumanida 1 gektar, Sho'rchi tumanida 1 gektar, Qumqo'rg'on tumanida 15 gektar, Termiz tumanida esa 114 gektar qilib loyiha qilib rejalashtirib olindi. Xuddi shunday viloyatimizda 2020-yilda ham loyihalar ishlab chiqilgan. Bu loyihalarga asosan 46 ta tashabbuskorimiz tomonidan 70 milliard so'mdan ziyodroq mablag'ga 158 gektar yer maydonda issiqxonalar qurilishi rejalashtirib olindi. Viloyatimizda mavjud bo'lgan 454 gektar yer maydonimizdagi issiqxonalarda yetishtirilayotgan mahsulotlarning 90% asosiy 90% eksportga rejalashtirilgan va ular eksportga chiqarish bo'yicha hozir o'sha yetishtirilgan mahsulotlar bo'yicha aniq belgilab olingan. Sherobod tumani hududida Sherobod Agro Impex mas'uliyati cheklangan jamiyatiga innovatsion issiqxona qurish uchun 100 gektar ortiq yer maydoni ajratildi. Bu yerga hozirda Koreya davlatida ishlab chiqarilgan poliz mahsulotlari yetishtirishga mo'ljallangan, ya'ni zamonaviy issiqxona majmuasi olib kelib, bosqichma-bosqich o'rnatilyapti. Ayni paytda qurilish ishlarining birinchi bosqichi yakunlanib, gidroponika hamda tomchilatib sug'orishga mo'ljallangan issiqxonada pomidor ko'chatlari baravj rivojlanmoqda. Sherobod tumanida 3 bosqichli ish olib boryapmiz. Birinchi bosqichda loyihamizda 23 gektar issiqxona qurish bo'lib, hozirda 18 gektarini o'tkazib, yanada qurilish ishlarimiz davom etmoqda. 8 gektariga Yaponiyaning Pink Paradise navini pomidorini olib kelib urug'ini yetishtirib, ko'chat qilib ekdik hozir. Hozirda shu oyini xudo xolisi oxirlarga eksportimiz ham boshlanadi. Gektardan 200 tonnadan mahsulot mo'ljallab turibmiz. 2020-yilga ikkinchi bosqichda shu joyi 40 gektarga yetadi. Uchinchi bosqichda 82 gektarga yetadi. Kelajakda bizni niyatimiz bu yerda
pomidor, bodring, qulupnay, issiqxonada jamiki yetishib chiqadigan mahsulotlarni ekib yetishtirish niyatimiz bor. Issiqxona albatta kredit mablag'i hisobidan qurilyapti. Umumiy qiymati 15,5 million dollar bo'lib, bundan 11,5 millioni davlat kredit mablag'i hisobidan, 4 million dollari o'z mablag'imiz hisobidan qurilmoqda. Hozirda birinchi bosqichda 200 ga yaqin ishchi o'rni yaratdik. Keyingi bosqichlarda ham ko'proq ishchi o'rni yaratish niyatlarimiz bor. Buni 3-chi bosqichga borib, xudo xolisi 400 ga yaqin ishchi o'rni yaratiladi. Bu yerdagi mahsulotlarni saqlash uchun kelajakda 5000 tonnalik sig'imga ega bo'lgan muzlatgich qurish rejalashtirganmiz. Hozirda loyihalashtirish ishlari amalda ketyapti. Qishloq xo'jaligi sohasida yetishtirilgan mahsulotning serhosil bo'lishi har jihatdan urug' navi hamda sifatiga bog'liq. E'tiborlisi Sherobod Agro Impex mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 1 gektardan ortiq issiqxonada ko'chatxona ham tashkil etilgan. Bu yerda barcha turdagi poliz mahsulotlari urug'idan ekib, parvarishlash imkoniyati mavjud. Issiqxonada harorat nazorati, sug'orish, havo almashtirish va shu kabi barcha ishlar kompyuterlashtirilgan tizim orqali boshqariladi. Hammasi kompyuterlashtirilgan, qo'lda bajarilmaydi, mexanizmlar o'zi ishlaydi. Keyin bu issiqxonaga pomidor, bodring, bolgarskiy yetishtirishni mo'ljallaganmiz. Sug'orish tizimi, tomchilab sug'orish tizimi o'rnatilgan. Isitish gaz bilan isitiladi. Buni gradusi ushlab turilishi gidroponikaniki 15 gradusdan 18-17 gradusgacha ushlanadi. Yerdiki 20 gradusdan 23 gradusgacha ishlanadi. Sherobod sement zavodi qoshida ham 1 gektarlik zamonaviy texnologiyalar asosida issiqxona tashkil etilgan. Hozirda bu yerda gidroponika usulida pomidor ko'chatlari parvarish qilinmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, issiqxonaning bunday usullardan foydalanish tog' va cho'l hududlarida yuqori samara beradi. Issiqxonamiz umumiy maydoni 1 gektar bo'lib, shundan 21736 ko'chat ekiladi. Ko'chatlarimizni nomi Pin Paradise deb nomlanadi. Bu eng oxirgi usulda Turkiya bilan qo'shma korxona bilan zamonaviy eng oxirgi stilda qurilgan. Har bitta ko'chatimiz tomchilab sug'orish bilan apparatlar yordamida qilinadi. Har bitta ko'chatimiz tagiga 100 mg'dan suv beriladi. Kompyuter har bitta ko'chatga 100 mg'dan 2 minuta 45 sekundda bir kunda 5 mahal sug'oriladi. Har 2 soat davomida. Bu ko'chatlarimizni 95 kunda hosil kirib, 95 kun ichida 10 kilodan 15 kilogacha hosil beradi. Mana shu umumiy maydonda 120 tonnadan 150 tonnagacha hosil terib olishni rejalashtirganmiz. 25 ta ish o'rniga ega, ya'ni 5 ta operatorlarimiz, qozonxona, elektrotexnika bo'yicha, sug'orish sistemasi bo'yicha, hamma texnika bo'yicha o'zini ish o'rni bor. Xudo xolasa yana 20 ta 25 tagacha yana qo'shimcha ish o'rni yaratmoqchimiz. Gidroponikada bu tog' hududida ham, cho'l zonasida ham yetishtirsa bo'ladi. Yerga ekiladigan joylar u unumdor bo'lishi kerak yeri. Gidroponika undan afzalrog'i o'sha zonangizda qurib ketishingiz mumkin. O'sha tomonlama qulayliklarga ega. Qish oyida issiqxonalarda ish qiziydi. Bu davrda ob-havo harorati keskin pasayib, issiqxonalarda mahsulot yetishtirishni birmuncha qiyinlashtiradi. Shunday sharoitda ham barcha agrotexnik chora-tadbirlar to'g'ri va o'z vaqtida o'tkazilsa, yuqori hamda sifatli hosil olish mumkin. Ushbu issiqxonada mahalliy aholidan iborat 25 nafardan ortiq fuqaro doimiy ravishda mehnat qiladi. 21730 ko'chat o'tkazdik. Biz tog'li hududlarda pomidor bo'ladimi, yo'qmi deb biz ham hayron qolgandik. Biz bundan juda xursandmiz. Ish bilan ta'minlandik. Men bu yerdagi vazifam ko'chatlarni nazorat qilish, muntazam ravishda suvlab turish. Prezidentimiz biz yoshlarga mana shu ishlash uchun shu sharoitni yaratib bergani uchun biz juda xursandmiz. Aholi turmush farovonligini yanada oshirishning muhim omili bo'lgan shaxsiy dehqon xo'jaligini rivojlantirish va uni yangi bosqichga ko'tarish uchun yurtdoshlarimizga keng imkoniyatlar yaratib berilgan. Vohaning unumdor yeri, betakror tabiati, qulay ob-havo sharoiti barcha turdagi qishloq xo'jaligi ekinlaridan mo'l hosil olish imkonini beradi. Shu bois hududda shaxsiy tomorqadan yil 12 oy davomida birdek samarali foydalanish istiqbollari mavjud. Angor tumanida bu yo'nalishda olib borilayotgan ibratli ishlar misolida esa ayni vazifa ischil ro'yobga chiqayotgani ko'zga tashlanadi. Buni zamonaviy texnologiyalar asosida yangidan barpo etilayotgan issiqxonalar misolida ham ko'rish mumkin.
Angor tumanimizda dehqonchilik madaniyati juda ham o'sib bormoqda. Kundan-kun jami aholi soni 129600 ta bo'lsa, xonadon soni esa 22206 ta. Umumiy o'sha foydalanadigan yer maydonlari 2268 gektar tashkil etadi. Har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha o'sha 35 gektar yangida issiqxonalar tashkil qilinib, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilmoqda. Pomidor, bodring, limon, poliz mahsulotlari yetishtirilib, eksport, ichki bozorimiz, zaxiraga yetkazib berilmoqda. Sabzavotchilik yo'nalishidagi fermer xo'jaligimiz qariyb 700 gektarni tashkil qilsa, tumanimizda Angor Surxon g'ururi paxta g'allachilikka ixtisoslashgan klasterimiz faoliyat yuritmoqda. Klaster tomonidan o'sha gidroponika usulida Italiya texnologiyasi asosida o'sha 55 gektarli zamonaviy issiqxona tashkil qilinmoqda. O'ylaymizki, mana shu yangida tashkil qilinayotgan issiqxonalar aholimiz turmush farovonligini yanada oshiradi. Aholini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar tufayli vohaliklarning ishbilarmon bo'lish orzusi ushalyapti. Bunday imkoniyatlardan oqilona foydalangan ko'plab hamyurtlarimiz tomorqa negizida oilaviy biznesni ham yo'lga qo'yishib, uni chinakam baraka manbayiga aylantirishgani esa e'tirofga loyiq. Misol uchun tumandagi Ilg'or mahallasida ko'pchilik xonadon egalari shaxsiy tomorqalardan foydalanishni asosiy faoliyat turiga aylantirishgan. Mahallamizda 4,5 mingta aholisi bor. Shundan 670 ta xonadon, 190 gektar ekin maydoni bor. Asosiy dalalarimizda karam egiladi. Shu karamlarimiz aprel oylarining boshida tayyor bo'lib pishadi. Shu pishib yetilgandan keyin kamida bir 7-8 ming tonna atrofida karamimizni chet davlatlarga eksport qilamiz. Masalan, Rossiya Federatsiyasiga, Qozog'istonga, Belarusiya, Ukraina davlatlaridan kelib eksportyorlar olib ketadi. Karamlarimizni yig'ishtirib olgandan keyin iziga bir marta chorva uchun oziq ekib olamiz. Undan keyin iziga pomidor bodring ekiladi. To oktyabr, noyabr oylarigacha shu pomidor bodringni tugatib, yana karam ekamiz. Kamida bitta xonadonda tomorqadan 2 marta, 3 marta hosil bo'ladi. Shuning uchun ham bu olingan hosilimiz daromadlarini yangi uylar qurilyapti. To'ylar qilyapti, mashinalar olyapti. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha mana o'tgan yili 2019 yilda ko'pgina kreditlar berildi. Shu asosda ko'pgina xonadonlarimizda issiqxonalar tashkil etilgan. Xo'jaliklarimiz birinchi yil ekib o'zining davlatdan olingan kreditlarini qoplab berdilar. Natijada tomorqadan olingan daromadlarimiz yil sayin yana oshib bormoqda. Albatta, yurtdoshlarimiz fidoi mehnati bilan yashnab turgan tomorqalarga boqing. Ro'zg'or uchun zarur bo'lgan barcha meva sabzavotlar, poliz ekinlari shu kaftdekkina yerda yetishtirilmoqda. Ehtiyojdan ortgani esa dehqonlar daromadiga daromad qo'shmoqda. Quvonarlisi, tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatlari eng chekki hududlarni qamrab olganligi bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Ergash Mamataliyev ham oilasi bilan o'z shaxsiy tomorqasidan yiliga bir necha marotaba hosil olishni yo'lga qo'ygan. Bir yilda 3 marta hosil olaman. Bu karamni ham yaxshi navdan topib, o'zimizga mos bo'lgan karamlardan ekamiz. Bulan buza Grimflis'ten karam dikamız. Bu oralığını 35 santimetreden kıp ikamız. 15 sotu tomırgıya her yılı yaşlı daramat kılaman. İkincisi de pomidor ikaman, ikinci ziraatıma. Kartoska, keçki kartoskalar iki paydalanaman. Sonu arkasından daramat yaşlı buladı. Noyabr ayıdan uruğunu sepamız. 7. Noyabr günden sepi alıp, dekabr ayının 25-20'larına yerge uruktu, yerge kadayımız. Salomon tayyiga alıp, soğuktan asirap, bunu parvarış kılıp, yanvar, fevral, mart aylardan başlayıp, eksport kılamız, karamımız tayyar buladı. Daromadımız juda yaxşı buldu ötkenli. Bana bu yıla menin halde halese nasip olsa, karam hazır yaxşı. Nasip olsa indi yaxşı niyetler, yanada bol oğullarımı, naberlarımı toy kımaksın bana. Jarqo'rg'on tumanida ham issiqxonalar qurish va undan foydalanish bo'yicha o'ziga xos maktab mavjud. Tumanda issiqxonalarning sonini ko'paytirish va unda yetishtirilgan sitrus mevalarining hosildorlik ko'rsatkichlarini yanada yaxshilash yo'lida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Shu bois Yangiobod mahalla aholisining aksariyati limonchilik bilan shug'ullanib keladi. Rustam Bardayev ham oilasi bilan o'z shaxsiy tomorqasida issiqxona tashkil etib, unda yiliga bir necha marotaba hosil olishni yo'lga qo'ygan. Natijada yangi ish o'rinlar yaratishga erishdi. Podcast
Bugungi kunda mamlakatimizda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Shundan foydalanib biz ham oilamiz bilan tadbirkorlikni boshladik, oilaviy tadbirkorlikni. Dastlab qum, barxan yerdan tadbirkorligimizni boshlagandik. Bu joyda biron bir ekin bo'lishi qiyinda degan edi. Lekin shunga qaramasdan biz bu shaxtdan qaytmadik-da, yanada o'zimizga bir ishonch bilan bu joylarga unumdor tuproqlarni tashdik va o'zimizning mahalliy o'g'itlardan olib kelib soldik va yerni tayyorlab limon ko'chatlarini ekishni boshladik. Limon ko'chatlarimiz 1-yilda daromadi yaxshi bo'ldi. Biz bu joylarni qo'shimcha daromad hisobiga yana ham kengaytirishga harakat qildik va undan keyin 6 sotikli limon issiqxonamizni 10 sotikka, keyin esa 10 sotikdan olgan daromadimiz hisobiga 20 sotik qildik. Mana oilaviy tadbirkorlik orqasidan biz katta daromad qildik, to'ylar qildik, mashina oldik, uylar qurdik. Farzandlarimni shuning orqasidan o'qityapmiz. Albatta, limon yetishtirishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Agar biz mana bu limon ko'chatlarini vaqtida yuvib, tozalab, taglariga ishlov berib, o'g'itlarni solib va agrotexnik qoidalarga doimo amal qilib borsak, biz aytganimizdan ham ziyod hosilni beradi. Mana bu yilgi hosildan biz juda xursandmiz. O'tgan yili mana shu 6 sotikka yetishtirgan limon ko'chatlarimizni mevasidan 2 tonna hosil yig'ishtirib, 30 million daromad qildi. Mana bu yil 3 tonnadan oshiq hosil olib, 50 milliondan oshiq daromad olishni rejalashtirib turibmiz. Biz 6 sotikdan tashqari yana bir 15 sotik joyga bulg'or qalampiri, pomidor va badring ko'chatlarini ekishni boshladik. Bundan-da yaxshi daromad olishga, xalqimiz dasturxoniga o'zimizning mevalarimizni yetishtirib berishga harakat qilyapmiz. Aholi tom orqasidan unumli foydalanishga e'tibor kuchaytirilayotgani, yilning 4 faslida ham arzon, sifatli meva-sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtirish uchun yanada qulay imkoniyat yaratmoqda. Shahzoda Turdimurodova ham yoshlarga berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalanib kelmoqda. U yoshlar kelajagimiz dasturi bo'yicha imtiyozli kredit olib, issiqxona tashkil etdi. Shahzoda endilikda o'z faoliyatini yanada kengaytirishni maqsad qilgan. Men agrosanoat kollejini tamomlab, tadbirkorlik bilan shug'ullanishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Shu tufayli yoshlar kelajagimiz dasturi asosida bu yil imtiyozli kredit oldik. O'sha kredit asosida biz hozir 14 sotik joyga bulg'or qalampirini ekdik. O'tgan yil ham bulg'or qalampirlarini ekkan edik, 2 tonna hosil oldik. Rossiya davlatiga eksport qildik. Bu yil o'sha 2 tonna hosilni 3 tonnaga oshirmoqchimiz. O'tgan yillar davomida biz ko'chatni sotib olat edik. Bu yildan boshlab esa tadbirkorligimizni yanada kengaytirish uchun o'sha urug'larni ham o'zimiz yetishtiryapmiz. Ham ishonchli bo'lish uchun, ham ser hosil bo'lish uchun. Mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti xalqimizni bugungi kun bilan hamnafas bo'lishga, yangi istiqbolli loyihalar ustida ishlab, uni hayotga tatbiq etishga undamoqda. Ular tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib, nafaqat oila daromadini oshirmoqda, balki jamiyat rivojiga ham munosib hissa qo'shib kelishyapti. Demakki, bugun samarali mehnatining orqasidan unum, baraka topadigan yurtdoshlarimiz safi tobora ko'payib boraveradi.